Barcha barchaga assalomu alaykum, qadrli do'stlar, YouTube ishqibozlari, hurmatli obunachilar, bugun sizlarni ajoyib tarzda Gipke Kamin ishlar bilan tanishtirib o'tamiz do'stlar. Qaranglar, juda ajoyib tarzda chiqarib berishgan, sifatlariga garantiya berishadi do'stlar. Manzilimiz Samarqand viloyati Ishtixon tumani Zarband Sabxoz mahallasidamiz. Ustaklarimiz Ishtixon shahar Chaqir qishlog'idan do'stlar, постоянно videolarni chiqarib boryapmiz. Kelishilgan narxlarda o'rnatib berishadi. Qaranglar, juda ajoyib tarzda chiqarib berishgan. Xohlagan fasonlarda chiqarishadi do'stlar. Ko'rib baho beraverasizlar. Haklarimiz juda sifatli, kelishilgan narxlarda chiroyli qilib chiqarib berishyapti. Hamma mahsulot o'zlaridan chiroyli qilib o'rnatib berishadi mana. Hozir narxlarni aytib o'tamiz do'stlar. Albatta, kanalga like bosib, kommentariyada fikrlarni bildiramiz do'stlar. Qo'llab-quvvatlab tursangiz, xudo xohlasa sizlarni qiziqtiradigan videolarni davom ettirib chiqarib boramiz. Assalomu alaykum, Ideoruz kanalining muxlislari va Gipke Kamin muxlislari. Mana biz ishlarimiz xudo xohlasa davom etmoqda. Endi uzr so'raymiz, ertak video chiqara olmay qoldik ishlar sababli. Mana xudo xohlasa Elyorjon bilan videolar boshlandi. Birinchi ketib mana chiqarishdi. Bu Gipke Kaminimiz Samarqand viloyati Ishton tumani Zarband qishloq desak ham bo'ladi. Zarband mahallasi deymiz mana. Sabqo'z, Zarband Sabqo'zida bo'lgan do'xtir bobomizniki bir. Buni 50 000 so'mdan kili laki ichida berdik mahsulotni. Keldikdan o'zini ustalari bor do'xtir bobomiz bir qator kelib tushuntirib qo'ydik, ko'rsatib. Mana chiroyli qilib chiqibdi. Men biror marta kelib hali ko'rganim yo'q. Mana siz bilan kelyapman. Mahsulot berganimda chiroyli qilib chiqibdi menga. Ustalar qo'llar dard ko'rmasin, maladiz. Buyurimiz 50 000 so'mdan bo'ldi, общий puli. Endi men olgan pul 11 000 bor, shunday 11 000ga berdim mahsulotni. Keyin emulsiyalarni ham o'zim tayyorlab, o'zim qilib berdim, cho'tka qilib. Emulsiyalari ham zo'r bo'lgan. Ustalar mana birinchi marta o'zi zo'r konkret ko'rib chiqargan. Hozir yanada yangiliklarimiz ketmoqda. Elyorjon, attachentalarimiz bor o'zi. Attachentalarni ustalar bo'lsa bemalol nima qilsa yo'lida qilib arzon qilib beramiz. Italyancha attachento bilan raqobatlashadi. Keyin peshochni qumli attachentomiz chiqardik. Yaqinda yana bitta yangilik qilamiz, Venesenka chiqarishdi. Xudo xohlasa. Venesenkalarni ham xudo xohlasa yo'lga qo'yamiz. Stol, ratani stollari, kachilalar, ular endi bor. O'zimizda polni chiqarib yotibmiz. Endi bu yer terma panelali, terma travertin, ular endi eski narsa, oldin bultadan chiqarganmiz, bu narsalar chiqarib beryapmiz zakazga qarab. Hozir o'zlaringiz o'rnatib yetkazib o'zimiz o'rnatsak endi devorga qarab, masalan, 80 000dan boshlab 120 000gacha kelishilgan holatda ketyapti. Tayyor loyshovoq bo'lsa 110 000, 115 000 endi loyshovoqqa ham qarabda. Material kechiga qarab shunaqa bo'lyapti. Xullas, endi boyni ham kuydirganimiz yo'q, o'zimiz ham shu normalni mana. Ammo qayerga borsak, syomkaga masalan Buxoroga yo bo'lmasa Sirdaryo, Toshkent, ba'zan Qoraqalpog'iston ham Namangandan zakasim bor. Ularda ham shu shogirdlar bordi, shularga berdim o'zimga. O'zimga shu yerda zakazlarim ko'p. Yurtdoshlar, narxlar bilan qisqagina ma'lumot berib o'tyapmiz. Bu yerda ustaklarimiz o'zlari materiallarni shunday olib kelib berishgan. Kvadratiga 50 000 so'mdan hisoblashgan do'stlar. Ustaklarimiz o'zlari ham olib kelib o'rnatib berishadi. Kelishilgan narxlarda, narxlarni ham aytib o'tdik. Uy egalarini o'zlari tanish ustalar bo'lgani uchun o'zlari chiroyli qilib o'rnatishgan mana. Xohlasalaringiz materiallarni 50 000 so'mda kvadratiga to'lasalaringiz olib kelib berishadi hamma mahsulotlarni. Xohlasalaringiz ustaklarimizni o'zlari ham chiroyli qilib o'rnatib berishadi. Xizmatlar 12 viloyat bo'ylab, xudo xohlasa bemalol ekrandan nomerlarga aloqaga chiqurasizlar. Kelishilgan narxlarda chiroyli qilib uylaringizni chiroyli qilib chiqarib berishadi do'stlar. Bizni kuzatishda davom etingizlar do'stlar. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.